Olimlar aytadi, salomatlikni saqlash uchun piyoda yurishdan yaxshiroq chora yo'q. Bir kun davomida yurilgan 5000 qadam stresslarni yo'qotadi. Ortiqcha vazn yurak qon tomir kasalliklari bilan bog'liq xavflarni ortga chekintiradi. Mamlakat bo'ylab bugun katta harakatga aylangan salomatlik sari 5000 qadam aksiyasining maqsadi ham shu. Sog'lom hayot tarzini shakllantirish, odamlarni ko'proq doriga emas, balki to'g'ri ovqatlanish, sportga o'rgatish. Toshkent shahrining barcha hududlarini qamrab olgan aksiya doirasidagi tadbirlar tafsiloti so'nggi lavhada. İnsan sağlam bolsa gene onun keyfiyeti yaxşı, işi de ham unum boladı. Salomatligimizni belgilovchi asosları juda ko'p. Shulardan biri bu piyoda yurishdir. Keksa yosh uchun birdek foydali bo'lgan ushbu mashg'ulot davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan yurtimizda katta bir harakatga aylandi. Bu tashabbusda ham mamlakatda inson qadr va uning sağlam hayot kechirishiga qaratilgan ezgu va xayrli ishlarning amaliy ifodasini ko'rish mumkin. Yakshanba kuni Toshkent shahri tumanlarida start olgan salomatlik sari 5000 qadam aksiyasi ko'p minsonli toshkentliklarni, hatto poytaxtimiz mehmonlarini bir manzilga jamladi. Poytaxtimizning Afrosiyob ko'chasidan start olgan aksiyada Murabot va Chilonzor tumanlaridan 20 ming nafardan ziyod aholi vakillari qatnashdilar. Yurish tadbirlari chinakamiga sog'lom turmush tarzi tarafdorlari sayliga aylandi. Erta tongdan shahar ko'chalari bo'ylab harakatga kelgan yurtdoshlarimiz ushbu ezgu tashabbusga xayrixoh ekanini, o'zlari va yaqinlarining salomatligiga befarq emasligini ildam qadamlari orqali ko'rsatishdi. Mana hozir ko'ryapman, keksalar, nafaqat keksalar, 3 avlod vakillari kelgan. Buvijon, dodajonlar kelishgan, ularni farzandlar va nabiralari kelgan. Bu albatta ularni bir-biriga bo'lgan mehrini, bir-biriga bo'lgan qanaqadir ishonchini va bir-birini ko'ziga qarab bir-birini iliqlik oladi. Shu bilan birga yana bir narsa aytmoqchimanki, mana shunaqa tashkilotdagi xodimlarni bir-biri bilan uchrashishi ham mehr ko'zda deyiladi-ku. Mana tibbiyot, ta'lim, mana ichki ishlardan tumanimizdagi barcha tashkilotning xodimlari bir-biri bilan yaqinlashib qoldi. Chunki har shanba yakshanba mana shu an'anaga kirdi. O'shaning uchun har bitta ishi hamkorlikda qilsa unum bo'ladi, natija bo'ladi. U natijadan keyin albatta muvaffaqiyatga erishamiz. Bu prezidentimizdan tashabbuslar, prezidentimizdan takliflar, mohiyati inson sog'lig'i uchun, yoshlarning kelajagi uchun qaratilgan. Ushbu harakat, ushbu ezgu tashabbus poytaxtimizning har bir tumanida xuddi shunday yuqori kayfiyatda ko'tarinkilik bilan bo'lib o'tdi. Yunusobod tumani 5000 nafardan ortiq aholisi mazkur tadbirlarni erta tongdan botanika bog'ida badan tarbiya mashqlari bilan boshlashdi. Jarayonlarda tumandagi 10 dan ortiq idora tashkilot 64 ta mahalladan kelgan o'z salomatligiga befarq bo'lmagan nuroniy otaxon onaxonlar, yoshlar ishtirok etishdi. 5000 qadam bu bekorga emas. Bu hammasi bir odamlarga bu bir qanaqadir bir e'londagi gap, nimaga bir ko'rsatish. Mana bu narsalarni ko'rib insonlar o'zidan bir xulosa keladiki, yurishim kerak ekan deydi, shu yurmaydigan odamlar ham shu marafonga qatnashishadi. Shuning uchun bugungi o'tkazayotgan marafonimizga juda ham xursandmiz. Bir avvalambor prezidentimizga rahmat, nimagaki mana shunday sharoitlar yaratib berdi. Yo'llarimiz tekis, bemalol, mana ayniqsa Olmazor tumanida mana soy bo'yi bor. Soy bo'yi shunaqa bir yaxshi joyga joylashganki, bunda yurgan saringiz maza qilasiz, yurgingiz keladi. Shuning uchun bugun ham shu yerga yig'ildik. Xalqimizga men yana bir bor aytamanki, yuraylik, sog'lig'imiz tiklanadi, o'zimiz har doim mana shunaqa yurgan sarimiz ko'p yashaymiz, bolalarimiz ham sog' bo'ladi. Bu narsani yosh avlodga ham o'rgatishimiz kerak. Piyoda yurish tadbirlari chin ma'noda bayram tusini oldi. Sergeli, Olmazor, Shayxontohur tumanlaridan 10 ming nafardan ortiq ishtirokchilar sog'lom hayot uchun birgalikda qadam tashlashdi. Biz sog' bo'lsak, yurtimiz sog'. Oilamiz sog'-salomat bo'ladi, bola-chaqalarimiz, tuqqan jigarlarimiz hammaligi xursand bo'lishadi. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Qancha piyoda yursak, bizning sog'lig'imizga shuncha yaxshi. Men ko'pincha qo'llamayman, dori ham olmayman. Faqat shu piyoda yuraman. 5000 qadamdan yurgandan keyin 2-3 oydan keyin tana vazni kamayishi, ortiqcha vazn kasalligidan kamayishi va boshqa xafaqon kasalliklarini kamayishiga olib keladi. Ya'ni davleniyani normallashishiga. Qandli diabet, biz bilamizki, qandli diabet kasalligida ham harakat juda ham muhim rol o'ynaydi. Sababi harakatda qondagi qand miqdori pasayadi. Buni biz aholimizga to'g'ri yetkazib berishimiz kerak. Aksiya doirasida yashil makon umummilliy loyihasi ko'chat ekish tadbirlari ham bo'lib o'tdi. Atrof muhit musaffoligi, insonlar salomatligiga qaratilgan har ikki loyihaning ta'sirchanligi yurtdoshlarimizning daxldorligi bilan yanada oshdi.